Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun toza domni ikkinchi etajida 3 xonali kvartiramiz sotiladi. 84 kvadrat. План вообще законный. Lokatsiyasına keladigan bo'lsak, Aeroportga ketasan bu yo'ldan, bu yonimizdan Media Park, bu yoniga kelsangiz vokzal, bozor tarafiga ketasizlar. Xullas, turgan yeri dim zo'r. План законный. Ketdik, jamiz birga ko'rib chiqamiz. Uyimizga yetib keldik, obunachilar. Uyimizga yaxshilab e'tibor beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Kirganda shundan bir ulug' koridorga kiramiz. Hozir свет yo'q ekan, shunga bir amallab tushiramiz. Bu yonimizda yana bir ulug' кухня si bor yana. Uyimiz 100% sog'lom o'tdi. Bu yon tarafimizda balkon. Kelsangiz o'zingiz yaxshilab ko'rasizlar. Bu yonimizda bir ulug' спальня si bor yana. Aynalarimiz aqua. Bu yonimizda bir ulug' zali bor yana. Gaz, suv, suyutda muammo yo'q. Dokumentlar ham 100% tayyor. Bu yonimizda vanna tualetini ko'rib tursa, kitchamiz нормальный. Bu yonimizda bir ulug' спальня si bor yana. Xullas, uyga gap yo'q. Так, shunda pulni ayoladigan bo'lsak, 525 million deb turibmiz kelajak. Kime gerek bo'lsa ekran nomerimizni qo'yamiz, kelib ko'rsamiz. Uyini ko'rdingizlar, baland ekan, baland uy. Dokumentlar ham 100% tayyor. Turgan yeri dim zo'r. Ol Xorazmiy ko'chada desangiz hamma biladi. Esa shunga qarab tilib o'tiring, esa sog' bo'linglar, salomat bo'ling. E'tibor uchun rahmat.